Assalomu alaykum. Hurmatli Olim Sulaymonov YouTube kanalining kuzatuvchilari, antikorrupsiya muxbiri Olim Sulaymonov, mustaqil blogger, jurnalist Olim Sulaymonov, Toshkent viloyati Qibray tumani xalq deputati deb xalqdan va YouTube kanalidan eshitib kelibsiz. Sizga nima deyshti Qibray hokimiyatiga kelganingizda? Qibray hokimiyatidagilar nima dedi? Otaxon qayerdan keldingiz? O'zingiz avvalambor o'zingizni tanishtiring. Qatti-qatti gapiravering. 78-ga kirgan otaxonman. O'qituvchilikdan pensiyaga chiqqanman. Nevaram sabab mana shu yerga keldim. Olimjon Sulaymonovni nomini eshitib, o'zimizlarda ham deputatlar bor. Qaysinisiga kirsang, hech qaysida ish bitmayapti. Bizni eshitishni xohlamayapti. Hatto mana shu Qibray rayoniga kelib, hokimiyatga kirib, shunday deputat bormi desam, unaqa deputat bizda yo'q dedi. Hech bo'lmasa adresini beringlar, men uni topib ko'rib ketishim kerak desam ham, ya adres bermadi, ya boshqa qilmadi. Uzoqdan kelganingizni yoshingizni ham e'tiborga olishmadi, Qibray tuman hokimiyatidagilar. E'tiborga olmadi. Nima deyishyapti ular? Hatto hokimlikni topib bergan, men shu odamni topishim kerak. 2 kundan beri sarson bo'lib, oxtarib yuribman desam ham, buni inobatga olishmadi. O'zingiz ta'lim bo'yicha o'qituvchi bo'lganmisiz, direktor bo'lganmisiz? O'qituvchi bo'lganman. Qaysi viloyatda? Farg'ona viloyat Bog'dod tumani 7-chi maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Hozirda nafaqadaman. Farg'onadan keldingizmi? Bitga mani qidirib. Farg'onadan keldim. Sabab nima mani oldimga qidirib kelganingizdan? Shu nevaramga yengillik istab, o'shlarga sizlardan yordam tiyib qolamikan deb keldim. Murojaatingizni prezidentimizga yetkazib berishim uchun xolisona tekinga xizmat qilayotganimni eshitib keldingiz-a. Bunaqa hozir blogerlar ham, jurnalistlar ham, ayrimlari deputatlar ham hech kim tekinga ish qilmayapti. Lekin meni tekinga ish qilayotganimni bilib turib, o'zi Rossiyaga kambag'allarning bolalari boryapti, nochorlikdan boryapti. Krediti bor, kontrakti bor, uylanaman deb, uy quraman deb. O'zi bu bola sizga kim bo'ladi? Nevaram, eng kichik qizimni katakam o'g'li bo'ladi. Keyin aytdingiz otasimi kimdir o'lib qolgan yetim dedingizmi? Nima dedingiz ularni? Yetim bolami bu? Yo'q. O'g'li otasi bilan har zamonda turadi. Endi yosh katta qonagi ekalar chiqishmay qolar ekan. Endi o'g'ay otadi deb. Endi mayli, uni anaqasi yo'q, mayli. Maqsad hozir prezidentimizdan nima so'raysiz? Mana Qirg'iziston davlati o'zini fuqarolarini olib ketayotganini, Qozog'istonni eshitib keldingiz. Sizlarning murojaatingizni men xolisona yetkazib berishimni so'rab, o'sha Farg'ona viloyatidan, vodiydan kelibsiz. Uzoq yo'l. Endi meni ham ishim ko'p edi, lekin men bilan kelishmay kelgansizlar. Qidirib ozgina ovora bo'lib qolibsiz. O'sha uchun otaxon nima deysiz prezidentimizga? Prezidentimizdan iltimosim shuki, iloji bo'lsa o'sha muddatini chetda o'tashini so'raymanda. Aybi bo'lsa. Aybi bo'lsa. Lekin aybsiz qamaldi u. Aybsiz qamaldi. Birorta hujjat yo'qki, ular biror narsa ustida qo'lga olgan yo'q men nevaramni. Endi hozir men eshitishim bo'yicha ko'pchilik mana Rossiyaga O'zbekistonda oylik kamligi uchun 1,5 million, 2 millionga men necha yil pul yig'ib uy quraman, necha yil men uylanishga pul yig'aman deb betdagi 1,5 million, 2 millionga yeb ichish kerak, kommunalni to'lash kerak, o'ziga kiyim kecha olish kerak. To'yga yig'a olmayman. Men nima 20 yilda uylanamanmi, 20 yilda men uy quramanmi deb Rossiyaga hamma qatori bu ham borgan. Keyin Telegram kanaliga kirib ish qidirgan. O'tda nimagaki o'z vaqtida patent to'lamasa, Rossiya qoidalariga rioya qilmasa, sirozi patent qo'yish kerak, uchotga qo'yish kerak, kvartira snimat qilish kerak. Sirozi ana uydan olib kelgan pullar ham o'sha hajmi tamom bo'ladi. Uni ham qarz quruz qilib olib kelgan. Uyoq bu yoqdan olib kelgan. Endi kvartiraga to'lash kerak, patentga to'lash kerak. Telegram kanaliga kirib prosta ish qidirgan, lekin nima ishligi aytilmagan. Ish bormi desa, ish bor degan lokatsiya tashlagan, tashlagan joyida ushlab olib ketgan, to'g'rimi? Men bundan oldingilar borganimda xuddi sezuvda o'tirgan bolalar murojaat qilishdi, olim aka dedi, biz ish qidirib Telegramga kirdik. Lekin biz hech qanaqa narkotik, parkotik biz tashlashga biz ruxsat bermaganmiz. Biz narkotik uchun emas, ish qidirib borib, Telegramga kirib yozishmi, oylik qancha, ishxonanglar qayerda deganimizga ular lokatsiya tashladi. Borgan joyimizda shartta qamab 10 yil, 15 yil beryapti deb 200 ta, 300 ta bolalarni yana o'sha beryotgan o'zimizni o'zbeklar ham bor ekan.
pul evasiga 200 ta o'sha bersa 200 ming berar ekan. To'g'rimi o'zimizda ham mana shunaqa qoyinlar bor ekanmi shu? Haqiqiy qoyinlar shu bo'ladi. Bizani ona suti og'zidan ketmagan yosh ishonchga bolalarimizni asossiz qamab otgani bo'yicha murojaat qilib keldingiz-a, shuni tashqi ishlar vaziriga, ichki ishlar vaziriga, davlat xavfsizligiga, prezidentimizga shaxsan shu Olim Sulaymon YouTube kanalida chiqarib bering va meni eshitib keldingiz-a, xolisona tekinga xizmat qilayotganimni. Men sizga nima dedim telefon qilganingizda? Menga o'rtakash kerak emas, pul oladigan dedi. Ha, men pul evasiga haqida gapirdim. Ha, pul evasiga xizmat qilmayman dedim. Negaki har xil odam bor-da, bir xilla shu yordam qilaman, men bu odam bor ekan deb o'rtakashlik qilib pul ishlasam, men jag'lim chiqadi. Nimagaki buni hozir ichki ishlarda qilayotgan joyida o'zi kambag'al bo'ladigan odam. Endi men tadbirkorman. 7 ta yetim uylantirganmiz. 3 ta uysiz odamga uy olib berganmiz. Men o'zim tadbirkorman. Men sizlarga ham o'zimni pulimga samolyotda uchib borib, mana bundan oldin keldim. O'zim Sizolada o'sha Gozdumasiga kirib, deputatlarga kirib, o'sha tashqi ishlar vazirlariga kirib turib, o'sha Sizoda o'tirgan 30 ta begunoh bolalarni nimaga qamalding desam, Olim aka men ish qidirdim, Telegramga kirdim dedi. Rus tilini bilmayman dedi. O'zi zo'rga kelganmi samolyotga, patentga, kvartiraga qarz olib dedi. Pulimiz tugadi dedi. Men ish qidirib Telegramga kirganimga deyapti. Mani olib ketishdi deyapti. Sen shu narkotikni qildingmi desam, qilmadim deyapti. Shu narsaga rozi bo'ldingmi desam, yo'q deyapti. Qo'limni ochib ketgansa ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Telegramda yozishmani o'ziga bizga 10 yil 15 yil beraveryapti. Kecha qamoqxonadan ham chiqib shunaqa deyishdi. Mana Qirg'iziston davlati kelib olib ketdi, Qozog'iston olib ketdi. Faqat O'zbekiston olib ketsa yaxshi bo'lardi. Agar olib ketmasa bizani ilojimiz yo'q. Bizga taalluqli emas, Ukraina Rossiya urushiga borishga bizani qo'l qo'ydiribdi. Demak, davlat tarafidan komissiya bormasa, ularni himoya qilmasa, ikkinchi jinoyatga yo'l urib qo'yishga biz aybdor bo'lamiz. Biz shu uchun davlat sifatida prezidentimiz mittasiga chiqarib, o'sha bolalarimizni umidkor, hozir 26 ming, 30 ming ta bola ekan. 30 ming ta bola degani bu katta O'zbekistonni polki degani, qurolli kuchlari degani, O'zbekistonni himoyachilari degani. To'g'rimi? Siz ham gapiring, mana otaxonni qo'llab turib. Siz olib keldingiz-a bu otaxon, siz jiyaningiz bo'ladi. Menga chiqishdi shunaqa Olimjon Sulaymonov degan odam bor ekan, topib ber. Qibrayda ekan deydi. Deputat deganda men agar Oliy Majlis deputati bo'lsa deb men shunaqa deb o'yladim. Tuman viloyatimi? Men Qibray tumanini. Qibray tumanida keyin o'sha tuman hokimiyatiga kelib, o'sha yerda turgan Milliy gvardiya xodimidan so'radim. Hokimiyatdagilardan so'radingiz. Hokimiyatdan so'rasam, nima dedi? Sulaymonov olim deputatni topib beringiz. Olimjon degan deputat yo'q bizda. Mana shu Otaxon kelibdi, topib beringlar yo telefonni beringlar deb so'radik. Nima dedi ular? Yo'q, unday odam ishlamaydi bizda deyishdi. Shunaqa dedim. Dedi. Keyin kotibiga telefonini ber dedim, keyin bitta telefon berdi. U ham Olim aka, o'sha Olim akadan so'rasangiz dedi. U bizani Toshkent viloyati Qibray tumanini kotibi, deputatlarning kotibi. Kotib nima dedi? U aytdi, o'zini dedi, kanallari bor, chiqing dedi, kanallardan telefonlarni olasiz dedi. Shundan xo'p dedimda, keyin YouTube'dan Telegram kanaldan axtarib topib, keyin sizga chiqdim. Siz bilan muloqot qildim. Otaxon, umidsizlikka tushmang. Sizni nevarangiz ekan, yoshingizga kirib yuraylik. Men dodaman 115 ga chiqib faqat uyi yonib ketganlarga, uysizlarga, shu yetimlarga yordam qilib yurganlar. Mana hech qachon kasal bo'lmay, masjidga tahoratlamana juma kuni, hayitni oxirgi kuni, ro'zaning oxirgi kuni, hayitni birinchi kuni masjidda hech qachon kasal bo'lmay 115 ga chiqib o'lganlar. Men Sulaymon otani nabarasiman. Men o'zim tadbirkorman. 7 ta yetim uylantirganmiz. 3 ta uysizlarga uy olib berganmiz. O'sha yetim yesinlarga mana masjid ko'chalarini ham biz pul yig'ib masjidni o'zimiz asbob qildirganmiz. Mana masjid Durmonni masjid ko'chasi Zokir aka Almatov qurib bergan. Mozor ko'chani asbob qildirdik. Endi men aytayotgan narsa Qibrayda butun O'zbekiston tanigan Olim Sulaymonovni o'zimizni qibraylik deputatlar, o'zimizni qibraydagi tanimayman degani bu juda uyatli. Bu otaxonning yoshiga kirib yurish kerak. Bu odam hozir otaxon Olim akaga telefon qilib beramiz, telefonni beramiz. Shu odamni uzoqdan Farg'onadan qidirib ketdilar, yoshingizga kirib yuraylik deb. Mana odamni eshitmaslik. Mana odamni ko'ynidan itarish. Mana o'zimizni musulmonchilikka bu juda zid narsa.
Otaxon nima deysiz endi? Mana prezidentimizga murojaatingizni ana ko'ring, mana Olim Sulaymon YouTube kanalini. Qarang, tashqi ishlar vaziri ham, davlat xavfsizligi ham, ichki ishlar vazirligi ham, prezident administratsiyasi ham, prezident xalq qabulxonasi kecha chaqirib aytdi. Olim aka dedi, hamma migratsiya bo'yicha ko'tarib chiqqan vaprosingiz dedi. Odamlarni murojaati onlayn Toshkentga keltirmay onlayn murojaat qilib hammasi shakllandi. Biz prezident ustoliga qo'ydik. Endi Rossiya Federatsiyasi Vladimir Putin bilan o'zimiz prezidentimiz Shavkat Miromonovich qo'l qo'ysa va ularni o'zini qonunlari bor. Olib kelish, ekstraditsiya, xarajatlari o'zi Rossiya o'zini qonunlar talablarini qo'yadi. O'zbekiston o'zining talablarini qo'yadi. Xolisona men sizlarni murojaatingizni chiqarib beraman. Bu yog'iga meni vakolatim to'xtaydi. Nimagaki men mustaqil jurnalist sifatida, bloger sifatida, antikorrupsiya muxbiri sifatida, faol deputat sifatida, xalq vakili sifatida sizlarni murojaatingizni albatta qo'ldan kelguncha chiqaraman. Faqat tekinga, butun O'zbekiston xalqini men tekinga xizmat qilaman. Endi bir xil ota-onalarga aytaman, bir xil anaqalarga pul evasiga bu ular o'zi kambag'alchilikdan shu ahvolga boshiga kulba tushibdi. Hozir ko'pchilik advokatlar, tarjimonlar Rossiyada bolangni chiqarib beraman deb, yo O'zbekiston ichida ham uyini sottirib, mol-mulkini sottirib, ko'chada yurib, bolalari 15 yilga qamalib ketgan, ayay senga pul berdim u, chiqarib beraman deb o'dini desa, pashol bo'l deb telefonni o'chirib qo'yayotgan ekan. Shuning uchun ota-onalarga iltimos qilaman, hech kimga pul bermanglar. Bu davlat prezidentimiz miqyosida hal bo'ladigan narsa. Buni faqat hech kim, men ham qila olmayman. Men tashqi ishlar vaziri emasman. Bosh vazir emasman, senat emasman, qonunchilik palatasining a'zosi emasman. Men prezident faqat buni prezidentimiz qiladi. Sizlarni murojaatingizni xolisona yetkazaman, ijtimoiy tarmoqqa chiqaraman. Bo'ldi, bu yog'iga meni vakolatim to'xtaydi. Shuning uchun dilingizdagi gaplaringizni gapiravering mana bemalol. Mana yoshlarimiz o'sib kelyapti. Agar O'zbekistonda xuddi Rossiyaga o'xshab qurilishlarida, kommunal xizmatlarida oyliklar xuddi Rossiyanikiga o'xshab 500-600 ming dollar bo'lsa, hech kim Rossiyaga borib pul qidirib bormaydi. Endi men bu otaxonni gapidan men eshitdim, hozir yig'lab gapirdilar. Yetim bola deyaptilar. Bu bola o'zi uylanib, uylanishi uchun uy qurishi uchun oylik O'zbekistonda uzog'i 1.5 million 2 million ekan. Men 20 yil yig'ib uy quramanmi? 20 yildan keyin uylanamanmi? Bu pulga men oshoqatimga kimga ham yetmaydi deb to'g'ri anglaydigan bolalarimiz Rossiyada ko'proq pul to'laydi deb borib mana boshiga shu kulpa tushyapti. Aybni men o'zimizdan bilaman. Mana shu tuman viloyat hokimlari migratsiya bo'yicha prezidentimiz juda qattiq tanqid qildilar. Sen hokim bo'lib, vazir bo'lib, tashqi ishlar bo'lib borib, qana qilib o'qlaysan deyaptilar. Bolalarimiz Rossiyaga borib, qizlarimiz, bolalarimiz borib, ish qidirib o'lib kelyapti. Domlarni tepasidan tushib ketyapti. Yo'llarda o'lib qolyapti, yaxmalaylarda, avtobuslarda yonib ketyapti. Ish qidiraman deb telegrafga kirib, boshiga kulpa tushyapti, asossiz qamalyapti. Ularni til bilmasa, o'zini haqqini bilmasa, orqasidan hech kim bormasa, na deputat, na tashqi ishlar vaziri qidirib bormasa, bular bilganini qiladi. Men qo'rqardimki, Amerika fuqarosiga o'xshab, Amerikaga o'xshab pasportini ko'rganda, ularni 2 minut ham qamalmaydi. Ularni asossiz tuhmat bilan qamalmaydi. Angliya fuqarosini, Fransiya fuqarosini, Germaniya fuqarosini, Amerika fuqarosini, Buyuk Britaniya fuqarolarini asossiz qamalmaydi. Bizani bu bolalarimiz kambag'allarning bolalari bo'lyapti. Buni orqasidan hech kim kelmaydi deb o'zimizni o'zbeklar ham 200 ta 300 tasini o'sha berayotgan ekan. Pul evasiga. Mana shu qamoqxonadagi bolalar aytyapti, davlat tarafidan komissiya kelsin deyapti. Biz oqligimizni anaqa qilamiz. Endi dedi, biz o'zi zo'rga keldik pul topgani deyapti. Advokatga pulimiz yo'q deyapti. Tarjimonga pul yo'qmiz. Tarjimonlar ham kelib, men rus tilini bilaman deyapti. Men gapirmagan gapi gapiryapti deydi. Tushunyapsizmi? Demak, bolalarimiz hozir anaqada hozir. Bizni jiyan ham o'zi aslida borgan, erta 2 kun bo'lgan borganiga sherigi bilan bitta joyga borib kelaylik degan, bitta joyga borib kelishib turganda o'sha u telefonda aloqasi ham bo'lgan, yozishmagan ham, men ish bo'lmaydi. Yonidagini ham olib ketdi. Yonidagi u hozir biz shu kungacha bo'lgan tergov tugagungacha bo'lgan davrgacha men hamma yoqdan pokman, hech qanaqa telefonda ham deb turgan bola endi kecha tergovda bitta o'tiraveraman shekilli bo'ynimga olmasam.
bular o'sha o'tiribdi, betni umrim o'tib ketyapti. Endi yo'q narsani bo'ynimga olishga majburman shekilli deb turib, bizga murojaat qilyapti. Ki, o'sha narsani harakat qilmayapsizlar, bizdan harakat bo'lmayapti sizlar tarafdan. Bizlar davlat tarafidan tashqi ishlar vaziri kelmayapti. Himoya qilinmayapmiz. O'shaning uchun ham endi iloji yo'q, bo'ynimizga olamiz shekilli deb bo'ynimizga oldik degandek bo'ldi shekilli. Keyin bolalar, mana shu 10 yil 15 yil olgandan keyin o'tda shunaqa psixologichga majbur urmas ekan, so'kmas ekan, lekin bolalarga sal predlojeniye berar ekan. Rossiya gраждансыны беремиз. Украина уша урыш Россиядан аскар болып барасызлар. Силарга 200 миңдан рубль беремиз. Яна канакадыр вакалатлы беремиз. 1,5 йыл хезмәт кылып кесәләр, оклап чыгарып барабыз дигән тәклиф берилә торган икән. Торымы шу? Торы, торы. Шунака тәкъсиләргә булды. Энди мен илтимас кылардым ки, ташкы эшләр вазиры, ичке эшләр вазиры, сенат, баш вазир Абдулла Арипов prezidentimizdan iltimos qilaman, shu bolalarimizga yordam qilinglar. Mana mana shu otaxonning yoshiga kirib yuring. Mana o'sha ta'lim ilm bergan otaxon ekanlar, to'g'rimi? Butun umr maktabda o'qituvchi bo'lgansiz. O'qituvchilikdan nafaqaga chiqqanman. Ilohim yoshingizga kirib yuring. Endi prezidentimizga iltimos qiling, mana shu xatiyabi qilganmi, qilmaganmi O'zbekistonga o'tkizsa xabar olib turishga, hozir samolyotda borishga vaqtingiz yo'q. Advokat olishga vaqtingiz yo'q, pulingiz yo'q. İmkoniyatingiz yo'q. Shu O'zbekistonga ekstraditsiya qilishini so'raysiz, to'g'rimi? Prezidentimizdan iltimosimiz shuki, biz til bilmasak, yo'l bilmasak, aqa borib kelishga bolalarimizni xabar olishga vaqtimiz ham yo'q. İmkoniyatingiz ham yo'q. Telefon, boshqa masalalarda ham bizda oqsoqliklar bor. O'zbekistonda bo'lsa, qo'limizdan kelgancha o'zimiz yordam olib turishimiz mumkin o'sha bolalarga. Yazamiz deyishi mumkin deb o'ylayman. Farzandlarimizni O'zbekistonga qaytarib bersa bo'ldi bizga. Men Xayrulla Bozorovdan ham iltimos qilaman. Xayrulla Bozorov juda yaxshi inson, samimiy, xalqparvar. Xayrulla Bozorovdan ham iltimos qilaman. Shu mahallada juda ko'p Farg'onadan, Vodiydan, Namangandan, Qo'qondan, Andijondan shu ota-onalarni taklifi, murojaati, o'sha boshiga tushgan kulfatini prezident miqyosiga birgalikda chiqaraylik. Men Xayrulla Bozorov yaqinda bordim. Shunaqa yerlanib quruq joyi yo'q. Lazerda qilganlar, bug'da ekkanlar, paxta ekkanlar, chetiga uzun daraxt tere ekkanlar, mevali daraxt ekkanlar. Men juda xavats qildim. Toshkent viloyatida bunaqa lazerda qilinmaganda, endi lazerda qilingani suv tejaladi. Xalqimiz ish bilan ta'minlanadi. Bug'da hosildorligi, paxta, pilla yetishtirilsa, xalqimiz shu Rossiyaga borib ishlamaydi. Shuning uchun Xayrulla Bozorovdan o'rganishlarni iltimos qilaman. Men yaqinda o'sha sport bo'yicha, boshqa bo'yicha Qo'qonda juda katta anaqa bo'ldi. Men o'sha yerga borganimda syomka qilib keldim. Bir qarich yer bo'sh joyi yo'q. Keyin yana bitta Farg'onaliklardan bittasiga e'tibor berdim. Onam aytardilar, ertalab turib eshigi ochib, suvla sepib supurib qo'ysa, farishta kirar ekan deydi. To'g'rimi? Ertalab nasibani ulashar ekan. Farg'onada hammanikida shunaqa. Men onamning gapini Farg'onaga borib ko'rdim. Otini ko'rib keldim. Onam nima dedilar? O'g'lim dedilar, oldin dedi, oqibat bor edi, baraka bor edi, odamlar bir-biriga eshigi ochiq hech qachon quplamasdi. Ertalab turib, eshigi ochilib, sipirilib, suvla sepilib, eshigi ochib qo'yilish kerak deganlar. Men Qo'qonga bordim, Farg'onaga bordim, Namanganga bordim. Mana shu udim saqlanib qolgan ekan onamni gapi shunday eslab du-du yig'lab yubordim. Endi oqibat nimaga qochadi? Qo'shnisimdan xabar olmaydi. Mana murojaatchilarni men eshitsam ko'yiniz ko'tarildimi? Davlatga, prezidentga ishonch ochdimi? Ochdi, albatta. Bizani ham eshitadigan odam bor ekan dedingizmi? Albatta-da. Nimaga o'sha o'zingizlarning tuman deputatlaringiz, mahalla raislari, hokim yordamchilariga obrashatsiya qildingiz, bilyapti, o'g'lingiz, nevaranglar qamalib qolgan. Nega shuni prezident miqyosiga chiqarmayapti? Sizni eshitishyaptimi o'zi deputatlaringiz bormi o'zi? Deputatlar bor, lekin bilim darajasi yetarli emas. G'aflat uyqusida? Ha, shunaqa. Aytmaysizmi, Olim Sulaymonovga qo'shilib billa xizmat qilinglar, demadingizmi? Endi aytamiz. Endi borib aytamiz-da shuni. Bu sizlarda ham vakolat bor ekan-ku, nima tek o'tirsizlar deymiz-ku endi bor. O'zi qarang, prezidentni xalq saylaydi. Xalq vakili deputatni, deputatni ham xalq saylaydi. Deputat o'zi deputat bo'lishda xalqqa eshitish kerak. Muammosini eshitib prezident bilan xalqning o'rtasidagi ko'prik deputat bo'ladi. Endi ko'p joylarda xo'p bo'ladi degan qo'yib qo'yganda, xo'p bo'ladi degan xalq saylamagan deputat xo'p bo'ladi deb o'tiraveradi. Mana
butun respublika biladi, taniydi Olim Sulaymonovni. Qidirib kelyapti Buxorodan, Qo'qondan, Xorazmdan. A nima, o'zimni Qibraydagi 30 ta deputatim meni borligimni bilmadim. Yo'q deyapti, mana shu otaxondan uyalmay, yo'q deyapti, bunaqa deputat yo'q deyapti. Bizda ishlamaydi bunaqa odam, yo'q, bilmaymiz dedi. Deputat Olim Sulaymonovni Qibray tumanini qidirib keldik. Shuni bizaga telefonini yo o'zini chaqirib bering desa nima deyshti, otaxon? Telefoni ham yo'q, o'zini ham chaqirib bera olmaymiz. Bizda umuman ishlamaydi o'zi. Mana, hurmatli deputatlar, kodib kotiblari, odob va anaqa bo'yicha kotiblari, baraka topkinlar. Gapirayotgan, xalqning muammosini ko'tarib chiqayotgan deputatlarning og'zini yummay, birgalikda ishlaylar. Mani 200 mingdan oshiq podpishkim bor. Hech qanaqa senatni, bosh vazirni, yuqori mulozim, viloyat hokimlarini, tuman hokimlarini 200 mingdan oshiq podpishigi yo'q. Menda bor. Demak, men xalqning muammosini ko'tarib chiqib, oldin tanqidiy chiqaman, keyin ijobiy chiqaman. Prezidentimizning bitta gapi bor. Yaxshi ishlayotgan deputatni anaqa nima deydi? Asosli tanqid qiladigan hokimga yoqadigan deputat, u ishlamayotgan deputat deyilganda, hokimga yuqoridagi mulozimlarga yoqmaydigan deputat, u ishlayotgan deputat deyiladi. Mana qarang. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich ochiqcha aytgandiki, amaldorlarga, mansabdorlarga yaxshi ko'rinayotgan deputat bo'lsa, demak u ishlamayapti degan shunda. Amaldorlarga yaxshi ko'rinadigan deputat ishlamayotgan bo'ladi. Deputat yomon ko'rinish kerak aslida degan ma'noda gapirgandi, aniq bilaman. Ya'ni aslida nima uchun yomon ko'rinadi? Chunki u ishlayapti. Chunki kimdir haqqini talab qilyaptiki, shuning uchun prokurorga, hokimga, unga-bunga yomon ko'rinib yuribdi. Va aslida bu o'zi deputat shunday bo'lish kerak. Men ham shunday deb o'ylayman. Baribir odamlar uyg'oqroq bo'lish kerak. Befarq bo'lish kerak emas, chunki u deputat odamlarni saylovchilar vakilida, odamlar deputat saylaydi va prezident saylaydi. To'g'ridan-to'g'ri. Boshqa hech kim saylamaydi. Shulardan nimanidir talab qiladi-da aslida. Fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizni. Bu prezidentimiz gapi, meni gap emas. Jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham, matbuot va ommaviy axborot vositalari. Otaqa to'g'ri gapiryaptim prezidentimiz. To'g'ri gapiryapti. Ularga jasorat. Ana hokimga xo'p bo'ladi, yaxshi ko'ringan deputat ishlamayotgan deputat bo'ladilar. Hokimni qo'lab yurib, xalqni haqqini talab qiladigan deputat ishlayotgan deputat bo'ladi. Yomon ko'rinmaydi. Mana yomon ko'rishadi. Lekin mani prezidentimiz xalqimiz yaxshi ko'radi. Menga shuni o'zi katta baho. Raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarning dunyo qarashi va ijro organlarining dunyo qarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak, javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yo'qlaydi. Ana shu hech qachon. Bu prezidentimiz nima deb turgandan keyin. Bular prezidentga natura. Otaxon, murojaatingiz xudo xolisi bugun Olim Sulaymon YouTube kanalida chiqaramiz. Uzoqdan kelibsiz, men boshqa ota-onalarga ham aytaman, kelishga hojat yo'q Toshkentga. Nimagaki bu uje davlat miqyosiga chiqdi. Kecha prezident xalq qabulxonasida, o'sha yerda davlat xavfsizligi, ichki ishlar, prezident xalq qabulxonasi shaxsan Baxtiyor aka, o'sha tashqi ishlar vaziri hammasi prezidentimizga sizlarning murojaatingizlar, video murojaatingizlar, og'zaki murojaat. Murojaat o'zi 3 xilda bo'ladi. Og'zaki bo'ladi, yozma bo'ladi, video murojaat. Hammasi Olim Sulaymonov YouTube kanalidagilar prezidentimizga stolga qo'yilgan. Endi Rossiya Federatsiyasi Vladimir Putin bilan O'zbekiston prezidenti qo'l qo'ysa, xudo xolisa bolalaringizga ekstraditsiya bo'yicha keladi. Nimagaki bu Qirg'iziston davlati ham olib keldi, Qozog'iston, bu butun davlatlarda ana qiling. Rossiya bilan xudoga shukr, Rossiya xalqi bilan, Rossiya prezidenti bilan prezidentimiz yaxshi. Kecha ichki ishlar vaziri ham keldi O'zbekistonga. Bekorga emas. Qulat Bobojonov imminda shu haqda gapirdilar. Nimagaki bu uje prezident topshiriq berildi. Prezident endi Rossiya o'zining shartini qo'yadi, O'zbekiston o'zining shart, ekstraditsiya o'zidan-o'zi bo'lmaydi-ku. 26 mingta, 30 mingta bolalarimiz poyezdda keladimi, samolyotda keladimi, transport xarajati davlat komissiyasi yuboriladi. Agar ayb qilmagan bo'lsa, oqlab kelamiz shu yerda. Agar qilgan bo'lsa, O'zbekistonga perevod qilib O'zbekistonda bo'lsa, xabar olib turishinglar. Sizlar ularga kim kechagi oziq-ovqatidan, dori-darmonidan mehr oqibat. Hozir endi Rossiyaga uchib bora olmaysizlar, o'zi kambag'allar bolalari borgan. O'zi zo'rga qarz qurish qilib, Rossiyaga samolyotga biletga olib ketgan. Ana
ano patentga kvartirasini nima qilib turishiga, yeb ichiga, o'zilarni yeb ichib tomaganiga ish qidiratdi. Nima deysiz yana? To'g'ri, men nima deyman? Shu iloji bo'lsa shu bolani sud bo'lgungacha agar ko'rib chiqib, davlat komissiyasi borib, komissiyasi borib olib kelsa, undan ham yaxshi bo'ladi. Undan ham yaxshi bo'ladi. Endi bitta sizlar emas, ota-onalar 30 mingta ota-onalar murojaati bor. Bitta 30 mingta onalarning ko'z yoshi. 30 mingta otalar mana sizga o'xshagan otalar, dodalar, buvilar, 26 ming 30 mingta o'tdagi qamoqda yotgan umid bilan yotgan bolalar davlatimizdan, prezidentimizdan umid kutib turibdi. Ma'lum deyapti. O'zbekiston iqtisodi uchun bizga xizmat qilaylik. O'sha xarajatlarni to'lab beramiz o'sha qamoqda deyapti. Faqat O'zbekistonga o'tqizsanglar bo'ldi deydi. Bo'lmasa biz bizga davlat tarafidan kelmasa biz bizga taalluqli emas, Ukraina Rossiya urushiga borishga bizga o'sha qo'l qo'ydiryapti. Duat. Agar bunga agar yo'l qo'yilsa, ikkinchi jinoyatga qo'yilib qo'ygan bo'ladi. O'zbekiston qonunlari bo'yicha Rossiya Ukrainada qatnashganlar 10 yil 15 yilga qamaladi. Demak, bu bolalaringizni в общем ko'rmay qolasizlar. Endi bitta davlat organlarini bo'yiniga qo'yamiz buni. Nimagaki shu ikkinchi jinoyatga bolalarimiz yo'l olib qo'ymasin uchun biz O'zbekistonga ekstraditsiya qilishimiz kerak. To'g'rimi, otaxon? Qo'yingizga gapirib kelgan boshqa ota-onalarga ham aytinglar, olim aka faqat tekinga xizmat qiladi. U o'ziga to'q 7-ti yetim uylantirgan, 3-ta uysizlarga uy olib bergan. Pul evasiga, boshqa narsa evasiga emas. Menga ham prezidentim juda ko'p yaxshilik qilgan. Men tadbirkor edim. Asossiz meni qamab qo'yishuvda oqlanib xalq deputati bo'lgan mana shu birinchi O'zbekiston tarixida men bo'laman. O'sha uchun sizlarning bolalaringizning taqdirini bilaman. Mani kim qutqarsa, kim ozod qilsa, men o'lganimcha xizmat qilayman deganman. Shu prezidentimga men sodiqman. Prezident siyosatini qo'llayman. O'sha hamma ota-onalar endi uylarda kutinglar. Endi bu buyog'iga mani vakolatim tugadi. Men o'zimni vakolatim geçen ijtimoiy tarmoqqa chiqarib berdim. Jurnal, mustaqil jurnalist sifatida, bloger sifatida, antikorrupsiya muxbiri sifatida va destuvchi xalq vakili deputat sifatida chiqardim. Otaxon, rahmat. Qo'mni yig'lamang. Rahmat, salomat bo'ling. Sizni hamma gaplaringizni men qo'llab-quvvatlayman. Shu boshqa deputatlar ham shu Oliy Majlis, Tashqi ishlar vaziri, Ichki ishlar vaziri, Davlat xavfsizligi va Prezident xalq qabulxonasi men taklif etaman, birgalikda ishlaylik, shu xalqimizni, otaxonlarni rozi qilaylik. To'g'rimi? Rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim. Hurmatli olim aka, jonkuyar sher yurak olim aka. Men o'sha molxonadagi onaman. Men bu yerga kelib qolishimning sababi O'zbekistonimizga oyliklar normal emas. Oyliklarimiz kam. Bolalarimizni uylantirishga, to'y qilaman, uy qilaman desak yetmaydi. Shu sababdan o'g'lim bilan kelib qolganmiz bu yerga. Kelib ishlab 3 yil 3 oy ishladik. 3 oydan keyin o'g'lim shu sabab bilan pastava bo'lib tushib qoldi. Qoldi. Pastava qilishdi bolamni. Narkotik bilan sizlardan iltimos. Shu bolamni hamma ota-onaning bolalarini kechirishlarini so'rayman. Adashgan ularni kechiringizlar. Mani olim aka jonkuyar fidokorona jon kuyar, jon kuydirib chopyapti bizni bolalarimiz uchun. Olim akani jon kuydirib chopgan nimasi yomon? Negativchilar unda yozmanglar, xudodan qo'rqinglar. Tekinga ishlayapti, olim aka tekinga ishlayapti. Nimaga unda yozasizlar, xafa qilib, ko'ngilni og'ritib? Unda yozmanglar. Bizni bolalarimiz deb chopyapti. Mash prezidentimiz, olim aka Sulaymon deputat, bizni deputat emas-ku, bizni deputat emas. Toshkent Qibrayev deputati. Lekin bizni deputatlar o'tirishibdi-ku, qo'l qovushtirib o'tirishibdi-ku. Qarashmaydi, yordam bermaydi, telefon qilsang ko'tarmaydi ham. Umuman ishi yo'q xalq bilan. Men biz oddiy xalqni faqat shu olim aka tingladi, olim aka kirgizib beryapti prezidentimizga. Yozgan xatimizda, videolarimizda hammasini olim aka prezidentga yetkazyapti. Men video qilib tashlayapti. Men olib keldim. Sizlarga xush xabarim bor deyapti. Bunda ortiq nima qilish kerak? Mana olim akani
Makka, Madinadan duo qilishdi. Makka, Madinadan duo qilishdi. Hamma duoda, hamma duoda prezidentimni olmakani duoda, hamma duoda. Nima uchun negativchilar yozaverasizlar? Sizlar uyga o'tirib bekarchilikdan yozasizlar. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaydi degani ana shu. Musofirchilikda yursalaring bilasizlar. 3 yildan beri ketolmayman. Ketolmayman, bolam qamoqda. Ketolmayman. 3ta bolam uyda. Bir ularga, bir bu o'g'limga tortilaman. Onam bilan dadam bilmasdi. Bilmay o'tib ketdi. Nimaga kelmaysan desa aytolmayman, aytolmayman. Qanday aytaman? Bolam men shunday deb aytolmayman. Dardim ichimga. Boraman, ina boraman dedim. Ina men o'tib ketdi. Taziyalarga ham bora olmadim. Borib qatnasha olmadim. Allohim o'zi kechirsin. Negativchilar unda yomonlab yozmanglar. Olmaka kundi issiqlarida, jazillagan issiqlarda jon jonni ko'zga ko'rinmay chopib, yilib, yugurib bizni bolalarimiz uchun, bizni bolalarimiz olmaka nima kerak? Nima kerak? U kishiga podpiska, lak kerak emas, vaqti kerak emas. Nima qilar bizni podpiska bilan lakimizni? Podpiska lak uchun qilyapti demanglar. Mana o'zimizni deputatlar, hamma hudud deputatlari bor, o'tirishdi-ku, eshitmadim ular, eshitmaganmi? Mana olmaka mart bo'lib, sher yurak bo'lib, dov yurak bo'lib chiqib hamma deputatlarni o'rtasidan, chunki u kishining boshlaridan o'tganligi uchun, mas'uliyat sezganligi uchun, mas'uliyat sezganligi uchun mana shuncha ishni katta ishga qo'l urdi. Qilgan ishlari, boshlagan ishlari bardavom bo'lsin. Dunyo turguncha tursin. Allohim umrlarini uzoq qilsin, rizqlarini butun qilsin. Allohim. Mana shu prezidentimiz ham bekorga meni tushimga kirmadi. Prezident shu bizni O'zbekiston bolalarini o'ylaganligi uchun ham kirdi. O'ylaganligi uchun kirdi. Bo'lmasam kirmaydi. Prosta tak kirmaydi-ku, o'zidan o'zi hamon tushiga kirmaydi. Men tushimga kirib belgi berdi. 3 kundan keyin men olmagan YouTube kanalida mana shu ishni boshlaganliklarini eshitib qoldim. Keyin eshitib qolib xursand bo'ldim. Kechagi gaplardan ham xursand bo'ldim. Hammasini berdim. Audio vizibdan, video vizibdan hammasini berdim. Prezidentga kirgizdim, ko'rdi dedi. Biz haqiqat, biz ishlab yurganimiz haqiqat, negativchilar yozmanglar unday qilib. Hammani ko'ngilni og'ritmanglar. Allohim sizlarga kifoya qilsin. Allohdan qo'rqinglar. Prezidentimizni yonida, atrofida yurganlar yordam beringlar, ishlanglar, ishlash kerak. Jon kuydirib ishlasa O'zbekistonimiz gullab yashnaydimi? Olmakaga o'xshagan 100 ta deputat bo'lganda qaniydi? Qaniydi 100 ta deputat bo'lganda qaniydi? Mana shu O'zbekistonimiz, yangi O'zbekistonimiz gullab yashnab ketmasmidi? Bitta ikkita kishidan bir ish bo'lmaydi-da. Bitta olmaka chopayapti. Hamma bilib turibdi-ku. Hamma bilib turibdi. 70% ona otalar olmaka bilan prezidentimizni duo qilyapti. Allohim aytadiki, qarg'ish olma duo ol deb. Duo olish kerak hammadan. Ko'pni duosi kul deydi-ku. Bolalarimiz chiqib kelsin, to'ylar qilaylik. Men ham shu o'g'lim uylanmagan. Uylanmagan o'g'lim. Uylantiramanmi, uy solamanmi deb kelganman-da. Ham otaman, ham onaman. Ko'chaga chiqsam otaman, uyga kirsam onaman. Ana shunday qilib 4ta bolam boqayapman. Mana erkakni ishiga ham, ayolni ishiga ham o'zimman. Nima uchun jon kuydirib chopatgan kishini yomonlaysizlar? Nima uchun? Olmakan yomon ish qilayotgan yo'q-ku, yordam beryapti-ku, yordam beryapti-ku. Nimaga yordam bergan kishini yomonlaysizlar? Makka, Madinadan bekorga bu kishiga duo qilmadi, chunki Allohimning elchisi. Allohdan so'radim, chin yurakdan so'radim. Ey Allohim, g'oyibidan bir sababini qil. Assalomu alaykum, olim aka. Men shunday qilib, men shu Rossiyalarda bo'lam deb uyga ketolmay yuribman. Mashiga. Latayn chiqarib. Erkakda ishini qilib. Ham ota ham
ona bu işleyipten halol mihnat kap. Beni bolum hop gitmesin. Hamma bollar qatoridan meni ham bollarim hop gitmesin. 3 yildan beri işleyman şu işge. Bolum çüşüp kaldı. Gitmeye kaldım. Uyga 3'te bolum kop gitken. 3 arası. Bir uzu turuşadı. Valla. Çıkarı bir işimi sorayım. Olmayken. Hürmetli prezident. Ham ota ham onaman. Namet işleyimim bunda bu işlerde. Ondan birini kursayıp. Ondan biri bu. Bu işler. Hali her yerde sigirler var. Mol konalar var. Bunlar diyem uzun karayman. Bitti katta firma uzun yurttanın da. Uzun işleyimim bir uzun. Meni boquvchimishi o'g'lim edi. O'g'lim qamalib qoldi-da. Chiqarib berishlarini so'rayman. Sizlarga rahmat. Shuncha bo'layapti, rahmat sizlarga olim aka. Muhtaram prezidentimiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin, rizqlaringiz butun bo'lsin. Dunyo turguncha turingizlar, yaxshiliklaringizni unutmaymiz. Rahmat sizlarga. Qaysi statya bilan tushdingiz qamoqqa? 228 to'liq jastr bilan. Qanaqa statyaligini bilasizmi? Yo'q. Bu statya narkotik. Narkotik tarqatish. Uyildan 20 yilgacha qamoq jazosi bor bu statyaga. Ota-onalar bolalaringiz 228 jast 4 bilan qamalib qolsa, advokat qidirib, boshqa qilib o'tirmanglar, foydasi yo'q. O'g'illari suyishda qilgan bo'lsa, ko'pi bilan 6-7 yilga qamaladi. Bitta o'zi tushgan bo'lsa, agar o'rtoqlar bilan tushgan bo'lsa, 8 yildan 9-10 yilgacha qamalishi mumkin. Gazdarsina advokatlar, beruvchilar 15 yil, 20 yil qamaladi o'g'ling deb katta-katta pullarni olayotgan ekan. O'sha uchun advokatlarga ishonmanglar. Sizga kim berdi bu ishni? Kim taklif qilgan? Ishim yo'q edi. Moskva tayanch gurpasiga kirdim, bir tojik bola bilan tanishdim. Ish bor dedi. Ay shunday shunday deb shu shaharga yubordi. Nima ishligini aytdimi? Yo'q, aytmadim. Shu shaharga yubordi. Qo'limga 10 ming rubl pul berdi. 10 ming rubl bilan men yo'lkira qilib keldim. Yo'lkira qilib kelib, vokzalda kutib o'tirib tur dedi. Vokzalda kutib o'tirdim, orqasidan 2 tojik bola keldi. Kelib, sumkalarini tekshirib, pasportlarini tekshirishib, seni uramiz hozir, bu yerda qolib ketamiz deb do'q-po'pisa qilishib, 1-2 urushib, pul so'rashdi, pul talab qilishdi. Necha pul so'rashdi? 30 ming rubl. 30 ming rublda men uyimdagilardan, ya'ni pochchamdan so'rab oldim. 30 mingni olib ularga berdim va oradan 1-2 soatcha o'tib o'tmay qo'yib yuboramiz bo'ldi ketaverasan deb sumkamni berib jo'natib yuborishdi. 10 metr 20 metr yurib yurmasdan militsiyalar keldi, ichki ishlar kelib sumkamni dokumentlarini tekshirishib sumkamni ichidan shu narkotik moddasini topishdi. Shu tojik bolalar, 2 ta tojik bolalar sumkamni tekshirishganida shuni ichiga solib qo'yishganda, ichiga. Keyin shu bilan mana hozir 8 yilga so'rov berishdi. 8 yil so'rashdan? Ha, ota-onalarga maslahatim. Bolalarga ishda pul jo'nat, o'qil demanglar. Agar ish joyi yo'q bo'lsa Rossiyada birovga ishonmasin. Ish joyi yo'q bo'lsa, himoyachisi yo'q, tilni bilmasa, lutfi o'zingizlarni O'zbekistonlarga chaqirib olinglar.
O'zbekistondan qora qozonni qaynata. Ota-onalar bolalari tushib qolgan bo'lsa, advokatlarga ishonib, boshqa birovlarga ishonib, o'g'limga shu 7-8 yil, 6 yil, 5 yil isroq qilib beray ekan, 2-3 millionga, 1 million rublga deb advokatlarga pul bermanglar bir so'm. Bepul, be hech narsa 6 yil, 7 yil isroq olsa bo'ladi. Gazdarsin advokat bilan bir so'msiz. Hech kimga ishonmanglar. Advokatlar yordam bera olmaydi bu statya bo'yicha. Prezidentimizdan nima so'raysiz? O'zbekiston prezidentimizdan. Prezidentimizdan so'raymanki, biz yoshlarni ish bilan ta'minlasin agar imkoni bo'lsa. Shu migratsiyani be musofirliklarda o'rischani, ruschani bilmasdan qiynalib yurgan bolalarga bir sharoit qilib bersin. Va menga o'xshab, va menga o'xshagan bolalarni beayibdan beayib qamalib ketgan bolalarni bir chora ko'rib, iloji bo'lsa O'zbekistonga perevod qilishini so'rab qolaman. O'tdi. Bitta deputat menga bitta xat yozma. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bu yer palon bo'layapti, mana bu yer piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasizlar? 1 yil o'tdi. Bitta deputat menga bitta xat yozma. Yozinglar, taklif beringlar. Mana bu yer palon bo'layapti, mana bu yer piston bo'layapti. Qachongacha indamay o'tirasizlar? Qitqinglar, nimaga san shuni qilmayapsan? Nimaga savol bor, topshiriq bor, nimaga qilmayapsizlar deb familiyasini, rasmini olib chiqib bir ko'rsatinglar. Butun el bilsin. Bilasizlarmi, u 3-4 ta qarordan ham ko'proq ta'sir qiladi. Sizlarning kuchlaring katta. Tasavvur qilinglar. Mayli ko'p tarixim, 1 yil oldin sizlar shunday emidilar. Hammamiz shunday edikmi? Hamma bilasizlarmi, tanqid qilishni biladi. 3 yil oldin qanday edilaring sizlar? Qanday ommaviy axborot vositalari bilan munosabat, odamlarga bo'lgan? Bir yig'ilishda prezidentimiz Shavkat Miromonovich ochiqcha aytgandiki, amaldorlarga, mansabdorlarga yaxshi ko'rinayotgan deputat bo'lsa, demak u ishlamayapti degan edi. Amaldorlarga yaxshi ko'rinadigan deputat ishlamayotgan bo'ladi. Deputat yomon ko'rinish kerak aslida degan ma'noda gapirgandida, aniq bilaman. Ya'ni aslida nima uchun yomon ko'rinadi? Chunki u ishlayapti. Chunki u kimdir haqqini talab qilyaptiki, shuning uchun prokurorga, hokimga, unga bunga yomon ko'rinib yuribdi. Va aslida bu o'zi deputat shunday bo'lish kerak. Men ham shunday deb o'ylaymanda. Baribir odamlar uyg'oqroq bo'lish kerak. Befarq bo'lish kerak emas, chunki u deputat odamlarni saylovchilar vakilida, odamlar deputat saylaydi va prezident saylaydi. To'g'ridan-to'g'ri. Boshqa hech kim saylamaydi. Shulardan nimanidir talab qiladi-da aslida. Fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizdagi barcha jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan yuragimdan tabriklab, ularga jasorat tilab, hech qachon orqaga qaramanglar. Yangi O'zbekistonda faqat oldinga 6,5 yil ichida nimaga erishdik desak, eng katta erishganimiz ochiqligimiz, qo'rquvimiz yo'q bo'lgan. Ochiqlik muhiti, demokratiya, so'z va matbuot erkinligi, raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarda dunyoqarashi va ijro organini dunyo qarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q edi. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak, javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yo'qlaydi. Ana shuni hech qachon unutmanglar. Sizlar o'zlaringa savol beringlar. Shu lavozimda ishlashga men munosibmi yo'qmi degan savolni beringlar. Agar munosib bo'lsalaring, bu sado haqdan sizlarga javob kelsin. Sado kelsin. Sizlarni ko'rganda ular rozi bo'lsin. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.
Xalqparvar deputat Olim Sulaymon kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. 5-dan korrupsiyaga qarshi kurashishdek murakkab jarayonlarda eng oldingi sarflarda borayotgan ommaviy axborot vositalarining o'rnini alohida qadrlaymiz. Shu ma'noda bizning korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha jurnalistlar imkoniyatlaridan unumli foydalanish va ular ta'sirini yanada oshirish uchun global media forumni o'tkazish taklifini sizlar qo'llab-quvvatlaysizlar deb ishonaman. Davom etamiz. Ilm har qanday muvaffaqiyatning kalitidir. Bejiz ilm olish fazilatdir deyishmagan. Quvonarlisi bugun yurtimizda yoshlar ham, kattalar ham ilm olishi, mustaqil kasb tanlashi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Navbatdagi lavhamiz qahramonlari esa ko'plab yoshlarga o'rnak bo'lsa arziydi. Bugun ular orasida o'z farzandi bilan bitta oliy ta'lim muassasasida tahsil olayotganlari ham bor. Farzandlariga har tomonlama ibrat bo'lib kelayotgan otalar haqidagi lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Ta'lim haqida gap ketganda yosh hech qanday to'siq bo'lmaydi va bu o'g'li bilan birga talaba bo'lgan Olim Sulaymonov kabi yosh katta talabalar shijoati tufayli isbotlangan. Jurnalistika fakulteti o'qiyotganimdan faxrlanaman va o'g'lim ham juda xursand, qiziq bizaga. Ham ishlayapmiz, ham o'qiyapmiz. O'g'lim bilan o'qish bu hammaga emas. Toshkent viloyatilik ota o'g'il O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida kasb sirlarini o'rganmoqda. Hozir universitetdagi eng yosh katta talaba bo'lgan Olim Sulaymonov o'zgacha ishtiyoq bilan darsga keladi. Bulardan o'rganyapman, yoshlardan ham, o'qituvchilardan ham o'rganyapman. Albatta ikki taraflama bo'lish kerak. Biz namuna ko'rsatishimiz kerak. Yoshimiz katta, mashqdagi otasi tengi bilan o'qiyotganlar bular ham kerak bo'lsa o'rgatyapti menga. Inson o'z yo'lini topishi va o'z ustida ishlashi uchun hech qachon kech bo'lmasligiga misol Olim aka. Bolasi qator talabalar bilan ta'lim olishga uyalmadi. Hatto kamgap o'g'lini ham ortidan yetakladi. O'zim ustimdan ishlayapman. Nutq jurnalistikani qonun qoidalari to'g'ri informatsiya berib, xalqqa yo u yoqqa yo bu yoqqa biz o'zimiz ustidan o'qishimiz kerak. Adam bilan kalamizdan chiqdi birinchi. Keyin shu jurnalistikaga topshirishga imtihon yaxshi bo'ldi. Bizaniki deyarli kalamizda bir xil ball 89-90. Olim Sulaymonov ayni paytda xalq deputatlari Qibray tuman kengashi deputati. Oliy ta'lim hujjati bilan Oliy majlis deputatligini ham zabt etishni ko'zlayapti. Xalq bilan ishlash menda o'sha tajribasi bor. Maqsadim albatta vazirlikda ham ishlay olaman. Senatda ham ishlay olaman. Poytaxtning Olmazor tumani Nihol mahalla fuqarolar yig'ini raisi kunining birinchi yarmini mahallada, ikkinchisini Milliy universitetda o'tkazyapti. Bo'sh vaqtini esa dars mashg'ulotlarga bag'ishlagan. Milliy universitetning ijtimoiy ish kafedrasi hozir kunda ikkinchi kurs talabasiman. Yoshlar ham bor, yosh kattalar ham bor. Mahalla fuqarolar yig'ini raislari, kelgan shu bo'lim boshqarmalarida ishlaydiganlar, bizani sohamizga kerak bo'lgani uchun shu ko'proq yosh kattalar ko'p. Mahalla raisi kursdoshlari orasida eng yosh kattasi emas, 80 yoshli kursdoshi ham bor. Keksa talaba dars qoldirmasligi, to'ldirgan konspektlari bilan kerak bo'lsa yoshlarga o'rnakligi bilan faxrlanadi. 50-60 yoshgacha oliy ma'lumotli bo'lish imkoniga ega bo'lmagan katta yoshli talabalar uchun sirtqi ta'lim yo'lga qo'yilgani ayni muddao bo'ldi. Lavhamiz qahramonlarining biri 5 yildan keyin, yana biri esa 4 yildan keyin qo'liga oliy ta'lim diplomini oladi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Abbos Mustafaqulov, Zohid Mamasoliyev, Toshkent. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Thank you.
Xalqparva deputat Olim Sulaymon kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Fursatdan foydalanib, ommaviy axborot vositalari vakillarini, blogerlarni va butun yurtimizdagi barcha jurnalist, ijodiy va texnik xodimlarni ham, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan yuragimdan tabriklab, ularga jasorat tilab, hech qachon orqaga qaramanglar. Yangi O'zbekistonda faqat oldinga 6.5 yil ichida nimaga erishdik desak, eng katta erishganimiz ochiqligimiz. Qo'rquvimiz yo'q bo'lgan. Ochiqlik muhiti, demokratiya, so'z va matbuot erkinligi, raqobat muhiti paydo bo'ldi. Odamlarning dunyoqarashi va ijro organining dunyoqarashi ham o'zgaryapti. Oldin qanday shu narsa bormidi bu muhit? Hech qachon yo'q edi. Ommaviy axborot vositalarida mas'uliyat ham bo'lish kerak, javobgarlik ham bo'lish kerak, adolat nuqtai nazaridan. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Faqat oldinga, orqalaringda faqat mana shularda tayanch, suyanch bo'lib prezident yo'qlaydi. Ana shuni hech qachon unutmanglar. Sizdan iltimoslar, hurmatli Azamjon aka. Meni priz 15-ga chiqib, tahorat bilan masjidda, masjidga borib juma kuni namozda o'qiyotganda bir kunda ham kasal, bir kun ham kasal bo'lmay, Alloh uyida jon berganlar. Shunga kim bular? Bu otalari, Olim Sulaymoni bor-ku. Shunga deputat. Priz 15 deputat. Shuni bitta iltimos, bunda cho'tki bitta narsa qilib shuniga tashlab yuboring. Bo'ldi, nima qilaylik? Olim Sulaymoni mana do'stimiz, xalq xizmati deputat, do'stim. Dadalari kim bo'lgan? Mana bu do'stim. Azamjon otasi. Yo'q, yo'q, mana. Sulaymonov Fatima onajonlari, Rahmon odajonimga. Bo'lsa Umid ota-onalarga duo qilamiz. Keling, ismlari kim bu kishini? Olimjon aka. Ha. Xo'p, Olimjon akamizni. Bitta olgim tutib ashitib qolgan. Maylimi siz? 1 million patshivki pas anaqasi. Xo'p bo'ladi. Oyga yo'l. Sal mudoroq qilinglar bizani guruhga. Xo'p. Bismillahirrohmanirrohim. Barakallohu ya rolam. Mana shunchalik yangi onadan tug'ilgan go'dakchalarni huzuridamiz. Begunohlarni inshaalloh ya robbil alamin huzuridamiz. Duolarimizni, iltijolarimizni o'zing qabul aylagin. Amin. Aynan bu Olimjon akamizni mana hozir dadalarini eshitib subhanalloh 115 yosh. Hali asli payg'ambar alayhisolatu vasallam so'zlari sizlarning eng yaxshilaringiz umrlari uzoq bo'lib, uzun bo'lib, amallari solih bo'lganlaridir deya bashorat qilgan so'zlariga erishgan bir zot bo'lgan ekanlar. Allohim rahmatiga olsin. Olimjon akamizni Allohim haqiqiy olimlardan qilsin. Elimizga, yurtimizga qilayotgan xizmatlarini Alloh o'zi mukofotlasin. Zurriyotlardan olim ulamolarini yanada bardavom aylasin. Alloh razidir. Haj safarlardamiz mana. Allohim shularga mana butun dunyodan kelgan safarlarni ado etamiz. Olim aka Sulaymonovni otalarini, onalarini Allohim joylar jannatda bo'lsin Allohim. Olim akamni egam derdini Allohim. Har doim omadini bersin. Xalq uchun, yurt uchun har doim jonini fido qilib Allohim hammani dardini ko'tarib yurgan Olim akamni Allohim yomon ko'zlardan o'zing asragin. Haj safarlardamiz mana Allohim shularga mana butun dunyodan kelgan safarlarni ado etamiz. Olim aka Sulaymonovni otalarini, onalarini Allohim joylar jannatda bo'lsin Allohim. Olim akamni egam derdini Allohim. Har doim omadini bersin. Xalq uchun, yurt uchun har doim jonini fido qilib Allohim hammani dardini ko'tarib yurgan Olim akamni Allohim yomon ko'zlardan o'zing asragin. Mana xudo xolasa Makkaga qarab yurganmiz mana hoja kelar o'tsa. Madinadamiz mana.
mana haç safarida Madinaga keldik. Rasululloh mana ziyorat qilib Qur'onni o'qidik. Ajakalar bilan Alloh hammaga nasib qilsin shu joyga kelib haj ibodatlarini qilish. وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وارحمنا معهم واحشرنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر بارك الله فيكم جزاكم الله مفتي معروزة خلدران أنا صلواتنا ايتشكرك سلام ايتشكرك قرآن لر اوكشكرك إبادت بلن مشغول بولشكرك عزيزلر بو الله مرحمت بلن كيلديز بيرجا kimidir mablag'i bo'lganligi uchun, bolasining imkoniyati bo'lgani uchun, tanishining imkoniyati bo'lgani uchun emas. Alloh sizni shu yerga loyiq ko'ribdi, shuning uchun yig'ling. Haj safarlardamiz mana, Allohim. Mana shu yerga mana butun dunyodan kelgan haj safarlarini ado etamiz. Olim aka Sulaymonovni, otalarini, onalarini Allohim joylar jannatda bo'lsin Allohim. Olim akamni, egam berdini Allohim. Har doim omadini bersin. Xalq uchun, yurt uchun har doim jonini fido qilib Allohim hammani dardini ko'tarib yurgan olim akamni Allohim yomon ko'zlardan o'zing asragin.